Assalomu alaykum musulmonlar, akaxonlarim va opaxonlarim va singillarim, Alloh yo'lidagi hozir men sizlarga Abu Lahab kim? Abu Lahab bilasam kim bo'lgan? Abu Lahab payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni johil amakisi bo'lgan. Ya'ni Abu Jahl edi, Abu Lahab edi. Avsulani o'qisak-ku, tabbat yada Abu Lahab va tabb shu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni amakilari bo'lgan. Abu Jahl degani tuppoy, amakisi tuppoy bo'lgan. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam shuncha da'vat qildilar. Shuncha da'vat qildilar, islomni qabul qilgan. Aytgin, Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad Allohning rasuli, qabul qilmay ketdi. O'shaning uchun mana bitta uylari bo'lgan. Mana shu orqamdagi zdaniya bor, mana ko'ryapsizlar. Bu yerdan boshlanadi. Bir 50 metr mi, bir 100 metr bo, ana shaqa boy bo'lgan u. Islomni qabul qilmay o'lib ketgan. O'shani uyini yashagan joyga tualet qurgan. Mana kofir bo'lib o'lib ketdi-da. Endi uni istora qilib qo'ymaydi-ku. Chiroylikni tarix qilib qo'yganki, beqa Abu Lahab vaqtida yashagan uyini hojatxona qilib qo'ygan. Mana haramga yaqin. Mana ko'rib odamlar shuncha Ka'baga yaqin bo'lgan uyi. Hozir sal naroqda, sal teparoqda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam uylari bor. Hozir o'sha yerga borib sizlarga ko'rsataman inshaalloh. Mana qo'lim uchun tualet yozilgan ko'rdilaringmi? Mana tualet, mana. Mana shu yerda Abu Jahl yashagan, mana tualet xona bo'lgan. Bu oxiri alhamdulillah. Mana shu zdaniya bo'ldi. Mana shu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan joylari bo'lgan. Bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning uylari yo'q bo'lib ketib, shu joyda kutubxona qilgan. Kinizmi islomiy kutubxona. Mana bu yerda qancha yaqin bo'lgan Ka'baga uylari. Mana bu yerda o'sha amakisini uyi, mana o'sha tualetni ko'rdilaringmi? Mana shu tualetda joyda amakisi yashagan. Bu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam uylari bo'lgan. Hozir yaqinroq boraman, o'sha yerda hattoki arab tilida yozgan. Mana yaqin keldim, mana ko'rib turganingizdek bitta kutubxona deganku. Mana ichida har xil tilda bir tillab kitob so'raydi, mana ichida kitob beradi. Kitob masalan, mana kitob bor. Har xil umra to'g'risi, aqida to'g'risi, Qur'on har xil pirvot qilingan mana kutubxona qilingan. Mana bu yerda ham, mana bu yerda ham, mana kutubxona qilgan. Qarayman. Mana ichkarida kutubxona. Mana uncha yaqin bo'lgan. Subhanalloh. Bitta haj paytida juda ham odamlar ko'p kelishadi. Ko'p shiyalar keladi. Shiqa kelib shirq ketadi, devorlarni surkab ketadi. Bitta payg'ambarimiz tug'ilgan deb yig'laydi. Shirq gaplarni aytib, mana bitta o'zlarining she'rlarini aytib, o'shanga bitta haj paytidan bir 15 xil tilda talib ilmlarni olib kelib qo'yadiki, hoji bu yerda ziyorat emas. Ikkita o'shta javobni beradi, ketadi. Lekin o'shalarda guruhpa boshliqlari kelib, o'sha guruhpa boshlig'i birinchi o'zi yig'latishni boshlaydi. Mana bu yerda bizning payg'ambarimiz tug'ilgan, desa orqasidagi eshaklar ham boshlaydi yig'lashdi. Bu mumkin emas, bid'at, bu harom, mumkin emas. Ko'rdilaringmi? Assalomu alaykum, to'y. Qona kana nabiy sollallohu alayhi vasallam kana baytulka. Qona fidda qona. Bir xil olimlar aytibdi, shu yerda ichkaroqda payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam uylari shu yerda bo'lgan deyapti. Hurmat bilan Baxtiyor deganlik xos musulmonlar uchun Makka shahridan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xonani ichini mana shunday suratlar qo'ygan mana. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamning uylarini o'sha kutubxona qilganku, mana ichlarini shunday suratga nima qilib qo'ygan. Hammani ham qo'ymaydi bu ichkariga. Assalomu alaykum.